Mana Toshloqqa ham yetib keldim. Assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan Oybek Qosimov. Hozirgi paytda Toshloqqa Zar Ecoplus kompaniyasiga yetib keldim. Zar Ecoplus kompaniyasi optim chelaklar ishlab chiqarish zavodi. Hozirgi kunda sizlarga mana shu zavodda ishlab chiqarish jarayonini syomka qilib ko'rsatib beraman. Ketdik bo'lmasam. Zar Ecoplus kompaniyasi sexi ichkarida bo'ladi. Bu yerdagi sexga kirishdan oldin birinchi eng yoqqan qadriyatim oyoq kiyimini yechib, tapichkani kiyib kirish kerak ekan. Men so'radim, do'stlar, nima uchun bu tapichkani yechib kirish kerak desam, Oybek aka, biz ishlab chiqarayotgan mahsulotlar oziq-ovqatlik tegishli mahsulotlar. Oziq-ovqatga bob faxrlanib chiqaramiz. Shuning uchun ham tozalikka, gigiyenaga e'tibor berishga harakat qilamiz. Do'stlar, Zar Ecoplus kompaniyasida umumiy 5 xil turdagi faxrlar ishlab chiqarishar ekan. 3 litrli faxrlar, 5 litrli faxrlar, 7 litrli paqirlar, 11 litrli paqirlar, 18, 16 va 18 litrli paqirlar ishlab chiqarishadi. Eng qiziq bularni xohlasangiz yaltiroq qilib, chiroyli qilib yaltiladigan qilib berishar ekan. Xohlasangiz yaltilamaydigan oddiy holatda qilib berishar ekan. Mana bunisi. Xohlagan uni eng qiziq bor, xohlagan svetingizda, xohlagan razmeringizda qilib berishar ekan. Endi qanday qilib bu paqirlar ishlab chiqarishadi? Paqirlar ishlab chiqarish jarayoni mana bundagi kvotda stanoylarda bo'ladi. Bitta stanok hozirgi paytda 200 ming, 300 ming dollar atrofida. Hammasi nima sifatiga qarasa. Yuringlar stanoklarni ishlab chiqarishni ko'rsataman. Hamma chelak paqiral oliy toifadagi navdagi polietilendan ishlab chiqariladi, do'stlar. Bu polietilendagi narsalar hamdagi paqirga solinadi. Mana do'stlar. Paqirga solib turib, paqirdan keyin mana maxsus idishiga solinadi. Mana o'sha zagruzichni bunker deydi. Zagruzichni bunkerga solingandan keyin mana bitta maxsus temperaturaga qizdirib turib, ichkariga beriladi. Ichkari tomonda matritsa bor. Yuring, nar tomonga o'taylik, opaga xalaq bermaylik. Mana do'stlar, orqa tomondan ko'rsataman. Bu yoqda opamiz ishlayapti. Matritsa qizdirilgandan keyin ichkariga beriladi. Ichkariga kirgandan keyin mana ichida hozir shu faqirni tayyorlanish jarayoni ketyapti. Matritsaning ichida. Ya'ni qizdirilib, quyib beriladi va undan keyin sovuq suvda sovutilyapti. Mana suv pislankalarda sovuq suv ketgan. Mana eslayotgan bo'lsa ovoz qirilyapti, mana tayyor bo'ldi, mana paqir chiqdi, ko'rlayin, tayyor ketdi, yana bekildi, nima qilsin. Bu texnologiya eng arzoni, menimcha bu sanoyda 100 ming dollar tepasida turadi, to'g'risini aytsam, bular 300 ming dollargacha deyishdi sanoyda, chunki ularda juda yam katta, mana 18, 15, 18 litrli qiladigan qolip sanoylar bor. Sanoyda kattaligini ko'ryapsizlarmi? Mandan qancha katta. Shu stanoklar tayyorlanadi. Kimgadir mana shu optim jarayonda agar sizda matritsa bo'lsa, sizga ham shunaqa uslubga kerak bo'lsa, ularga olib kelsangiz, ular matritsani qoliplarga qo'yib, sizning mahsulotingizni ham chiqarib berishadi. Eng qiziq bor, siz ham o'zingizni ishlab chiqarishingiz ham boshlaysiz mumkin matritsa bilan, yoki mana agar sizda shpakulyovka, travitin, emulsiya ishlab chiqarish biznes sex bo'lsa, optim mana shu yerdan chelaklar sotib olishingiz mumkin. Sizlar bilan Oybek Qosimov, Zar Ecoplus kompaniyasi dedim. Sağ olun.